Assalomu alaykum. YouTube kanalimizga biz 204 obunachilarimiz xudo xolasa universal drabilkamizda hozir hulo chiqarib ko'ramiz bir qator. Manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidan chiqaryapmiz. Bunimiz 4 kilovat 3 megavat alyuminiy mutkalik 3 million O'zbekiston bo'ylarida stavkasi bor. Hozir ichidagi tishlari bir qator yurgizib ko'rsatamiz. Mana hulot chiqargan mahsuloti. Buni o'zining dag'al qattiq o'tlar, mayin ajraqqa o'xshagan o'tlar bo'lsa, endi yilashib qolishi mumkin. Aqanga endi sho'ralar, qattiq o'tlar, yantaqlar, hammasini ularda hulot chiqaraveradi. Endi xudo xolisa hozir bitta somon chiqarib ko'ramiz orqasidan. Somonlarimiz mana tayyorlab oldik. Xudo xolisa hozir bitta somon chiqarib ko'rsatamiz. Keyin biz mollar uchun oldiga setka qo'ymasam o'zini yirik setkada chiqarib ko'ramiz. Mayin setkada hamma juda mayin bo'lib ketadi mollar uchun. Thank you.
bir chiqarib bo'ldik, chiqargan mahsulot mana. Mayindagi. Shu mana turib ichkalari, dumaloq-dumaloq bo'ladi, shuni urib malatga o'yqilib yanchib oladi. Shuning uchun mollarga o'zida yer kesilgan holatda chiqaramiz, ana setga qo'ymasdan. Shunchalik mayinlikda chiqaradi. Shu chiqargan mahsulotlarimiz. Xolasa o'ldi ham o'sha ayab-ayab ozgina-ozginadan soldan chiqaraveradi. Ana hulutga chiqargan mahsulotlarimiz.